hamkorimiz Daniel Hill mehmonxonasi. Meni qizjonlarim, meni shakarlarim. Demak, biz borgan sari katta bo'lamiz. Katta bo'lgan sari qizlar orasida va juda ham chiroyli kiyinish kerak. Did bilan kiyinish kerak. Kiygan kiyimlari bir-birlariga mos bo'lishi kerak. To'g'rimi? Ha. Demak, biz hozir modalar olamiga kiramiz. Ana endi Xadichaxon, qani? Siz undan keyin Samiraxon, qizlar. Birinchi bo'lib gavdalarni to'g'rilab, gavdani to'g'ri qilib, orasida sokin, kulib, bosmayma, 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 bosmayma deb chiroyli bo'lib yuramiz, hali. Bunaqa qilibmas, xo'pmi? Imona qizim, qani boshlab beradi. Bir, ikki, uch, qani, ha, keldik. Opa, oynaga qara qizim. O'zingni nima qanday his qilyapsan? Zo'r, chiroyli. Chiroyli, chunki kiyimlari mana juda ham bir-biriga mos va xos, to'g'rimi? Ana endi navbat Samiraxonga. Qani orasida chiroyli yurib. Voy, qadamlari chiroyli. Salom bari. Aylanamiz. Oh, ana juda ham chiroyli, demak, jinsi shimlarga pushti koftichkalar. Qara qanaqa chiroyli. Qani endi yana kiyimlarimizni almashtiramiz. Samiraxon, marhamat. Endi Xadichaxon poshoga. Ana Xadichaxon ham juda ham chiroyli, o'ziga xos millilik ruhida mana kiyinibdi. Juda ham chiroyli, mos va xos. Xadichaxon, sen bu kiyimni nima uchun bunaqa kiyim tanlading, qizim? Chunki bir-biriga mos. Bir-biriga mos, hattoki taqqan mana shu taqinchoqlaring va soch turmaklaring ham juda chiroyli yarashibdi. To'g'rimi? Ha. Baraka toping, men juda ham sizdan xursandman. Ana endi navbat kichkintoyimizga. Meni qaymoq qizim qani? Rasta, go'zal, chiroyli. Juda ham chiroyli. Bu qanday faslga mo'ljallanibdi qizim? Yoz fasliga. Juda ham chiroyli. Demak, biz yozda albatta jinsi, shortichalarni kiyib, sochlarimizni chiroyli turmaklab, demak, ko'chaga chiqib, maza qilib aylanishimiz mumkin ekan. Mana bu pushti koftichkalarimiz zakovkalarga juda ham mos bo'pti. Ayniqsa jinsini mana bu chiroyli bantikchalari ham juda ham chiroyli mos. Qoyilman, baraka toping. Sizga a'lo qizim. Agar Samiraxon tayyor bo'lgan bo'lsa, marhamat. Ketdik. Qani bora qoling endi siz, bora qoling qizim. Kira qoling. Oho! Samiraxonning kiyimlari buncha chiroyli. Qani, qani, qani. Juda chiroyli, juda chiroyli. Go'zal, go'zal. Samiraxon, ma bir narsa deyman-da, sal qizim. Bu kiyimingiz qaysi faslga to'g'ri keladi? Yozda. Yoz faslida kiyadigan kiyim ekan, juda ham chiroyli, qarang. Zakovkalaringizga moslabsiz, moslabsiz. Qoyilman sizga, Samiraxon. Bora qoling, qizim. Men yozda maza qilib kiyaman buni. Maza qilib kiyasa, to'g'rimi? Ha. Juda ham chiroyli, juda ham go'zal. Qani orqasidagi bantik. Oho. Orqasidagi bantikchalari juda ham chiroyli ekan. Bunaqa ko'ylaklaringiz menimcha juda ham ko'p bo'lsa kerak, Samiraxon. Ha. Baraka toping. Besh baho. Yashang. Oh, mana katta navaram. Juda chiroyli, juda ham chiroyli. Baraka toping. Rahmat, bujon. Qiynalib ketdi. Biz qizlar juda ham ayollar, qizlar juda ham chiroyli kiyinish kerak, sababi kiyimlar qizlarga juda ham yarashish kerak. Qoyilman, juda ham chiroyli. Bora qoling endi. Voy, mani kenja toyim, kichkin toyim. Ana. Ana. Voy, bu chiroyli kiyim qayerga kiyilar ekan, qizim?
bu to'ylarga qarindoshlarni yoniga borganda o'shanda kiyiladi. Bu to'ylarga? Ha. Qani mundoq qilingchi, qani. Oho, juda ham zo'r. Siz olib bergan ko'ylakni kiyib chiqdim bu jo. Bitta toping juda ham, yana bitta aylaningchi. Ana juda ham chiroyli, ayniqsa bayramlarda, to'ylarda rosa mazza qilib raqsga tushib, aylanib mazza qilib o'ynaydigan kiyim ekan, to'g'rimi? Ha. Qara endi bitta she'ridan bo'lsinchi bu kiyimga. Bu kiyimga mi? Bizning katta oila axir inoqda juda bobom sizga qoida joylari uy to'g'rida mehribon bobo jonim bizga ertaklar so'zlaydir. Boshimiz sizlar doim aziz ota onamiz biz ham hurmat qilamiz. Odobli bo'lasizlar. Ukamizga o'rgatamiz. Baraka toping. Yashang. Ana endi navbat Samiraxonga. Baraqaning rahmat. Voy o'zim o'rgilib ketdi Zolushka. Qani bitta aylaningchi? Ana. Juda ham chiroyli kiyimlaringiz orasida. Chiroyli, o'zingizga yarashib turibdi. Taqqan mana bu chiroyli taqinchoqlaringiz ham o'zingizga yarashib turibdi. Qiz bola mana shunday didli va farosatli kiyinish kerak. Sizlarni bugun kiygan kiyimlarga qoyil qolyapman. Baraka toping qizim, baraka toping. Ana endi bitta o'ynab bering. Mas bo'lamiz lolacha, as bo'lamiz lolacha. Mas bo'lamiz lolacha, as bo'lamiz lolacha. Erta salom bering. Bo'lamiz lolacha. Xadicha bonu. Ana baraka toping, baraka toping. Xadicha bonu, bu kiyimlarni qayerlarga kiyamiz qizim? Bu kiyimlarni parkka, o'tbetlarga kiyamiz. Demak, biz bog'larga borganda yoki do'konlarga yoki ko'chalarda aylangani chiqqanimizda, demak, mana shunday kiyimlarimizni kiyib aylanamiz, to'g'rimi? Ha. Xadicha bonu, menga bugun mana shu kiyimlarga mos, xos, didli kiyingan kiyimlarga qanday she'r aytib beradi? Yoki qo'shig'mi? Yoki raqsmi? Modalar olamida, demak, raqs Xadicha Bonudan ketdi aylanib o'rgilib. Na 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 Bugungi bizning kiyimimiz bu nafaqat oddiygina kiyinib chiqish bo'lib qolmasdan bu kiyimlarni biz albatta yod olib esimizda qolish kerak. Demak, biz bozorlarga alohida, do'konlarga alohida, o'ynagani ko'chaga chiqqanda alohida, uyda alohida, uxlaganda alohida, maktabga borganda maktab formalari alohida, demak, toqqa borganda, demak, boshqa kiyimlar, sportivniy kiyimlarda bo'lishimiz shart va buni biz o'qishimiz kerak ekan. To'g'rimi qizim? Ha. Baraka toping. Qani endi kenja toyimiz nima kiyib chiqar ekan? Qani? Oh. Mana Imona qizim, Imona. Bu qanaqa kiyim bo'ldi, Imonaxon? Bu siz yodlatgan qo'shiqlar bilan konsertga chiqib qo'shig'imni aytaman. Baraka toping. Bu eng chiroyli kiyim, Imona mana shu kiyimda konsertga chiqib o'zini eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ini aytadi. Qani aytamiz qo'shiqni. Ketdik. Tulipor beni de eger shamol navdani eger yuragim tulipor bo'lsam bulut boshimga tegar qirg'iy qanotim yozar qorda aqldan ozar men qirlarda yugursam
olamni shamol bosar, qirg'i qanotim yozar, qirda oqil don ozar. Men qillarda yugursam, olamni shamol bosar. Baraka toping, baraka toping. Ana endi biz Samiraxonni chaqiramiz. Kela qoling ana. Bu judayam chiroyli libos. Bu g'arb ko'ylaklaridan. Shunaqami? Qani bitta aylanamiz endi. Samiraxon, bu ko'ylak qayerga keladi bilasizmi? Bog'larga, a? Yaxshi joyga mehmondorchilikka borganda kiyiladigan ko'ylak meni nazarimda. To'g'rimi? Mehmonga borganimizda bitta joy beraymi deb beshadi. Ana baraka toping. Demak, bunaqa chiroyli kiyingan qizchani ko'rgan hamma mezbonlar bu qizcha juda ham olijanob, chiroyli qizcha ekan deydida. Albatta, sizga bitta qahva damlab bersam bo'ladimi? Deydimi? Ha. Bonjour, bonjour dedi-ku. Baraka toping. Samiraxon, endi sheriklaringizni chaqiramizmi? Qani marhamat, kelinglar. Assalomu alaykum, bo'ja. Assalom. Endi menga qanaqa qo'shiq aytib berasizlar? Uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga. Sizga aytib beramiz, bo'ja. Marhamat, qani? Uchala qiz chiqdi ariq bo'yiga, bo'yiga. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Bir lola, bir sumbul, bir gul. O'rtanchasi chakkasiga gul taqqan, gul taqqan. O'rtanchasi chakkasiga gul taqqan, gul taqqan. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Bir lola, bir sumbul, bir gul. Samiraxon, sen qo'shiq aytib bera olasanmi? Mayli. Ana Imonaxonga qo'shiq aytib ber, u o'ynab beradi. Tola bar, tola bar, tola bar, tola bar, belada egal, belada egal. Shamol, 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 dalada egal, dalada egal. Shamol, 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 navdani egal, navdani egal. Yuragim, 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 tola bar bo'lsam, bulut, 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 bulut. Boshimga tegan, boshimga tegan qirg'i qanotim yozar, qirda aqldan ozar. Men qillarda yugursam, olamni shamol bosar. Hamkorimiz Daniel Hill mehmonxonasi.